Bugun biz Minecraft o'ynaymiz. Qani ketdi u. Maktab seriali birinchi qism bu. Qani ketdi. Kitoblar yoz kerak. 4 soat dars bor bugun. Ruchka oldim. Chuchuk ovqat oldim bitta. Ketdim darsga. Dada, ha, bo'pti, xayr. Yangi o'rtog'im bilan bordim. Uyga kirib. Yangi o'rtog'im bilan borgan. Hopmi maktabga ko'chib kelibdi. Nima? Yangi? U bir xilmikan uymi? O, suvi. Nima degan? E, to'xta. Tak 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 tak. To'xta. Chiq. Uyga kiribdi. Tak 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 tak. Seni ham dada, senmisan shu yangi ko'chib kelgan qo'shni? Yo'q, kech bo'pti, uxla, ertaga boraman maktabga nima. Uxla. Elektrichka olib kerak bo'ladi. Ketdim. Ket. Sen bugun maktabga borasanmi sen ham? Ketdik. Hamma o'quvchi bilan tanishtirib kelaman. Botir, qisqa o'tir. Yur uyga, xonaga. Dars boshlanadi. O'quvchilarimiz ko'pmikan? Xohlasa tushunding? Peshanani buzib qo'yaman. U ikki to'rbani xonasi. Sen yurchi, direktordan so'rab ko'ramiz. Amisan ekan, Bmisan ekan, yurchi. Sen. Yur, direktor xonasi. Direktor tashqariga chiqib ketibdi. O direktor yangi kelgan o'quvchi. 4 A bo'lsinmi, 4 Bmi? 4 A bo'laversin. Ana ketdik. Tepada bu ikkilarni xonasi kelgan. Keyin bu ikkani xonasi. Qorong'u ekan, a? Ana, yorug'. Yur. Mana kiyinish xonamiz. Ket, solib qo'y narsalaringni. Yonimdagini olasanmi? Yonimdagini ol. Mana ol. Birinchi soat kelajak soatda, ikkinchi soat matematika ikkinchi soatini o'tir. Ruchkang bormi? Yo'q. Hozir yur. Beraman. Ketdik xonaga. Nima kuchaydi? Kim kuchaydi, kim? Nima kuchaysan? Nima? Ruch qochib turchi. Ruchkani cho'chchisiga tiqib olaman. Ana to'rani xonasi. U kattagina xonada mana shu. Usta surtay. Usta surtib ko'rmayapsanmi? Kel birga o'tiramiz bitta bittada. Yoningga o'tib olaman. Hamma joy joyiga dars boshlandi. Ey, cho'ching o'tir deyapti. Ey! Matematikani ochdim. Och matematikangni. Nimani? Yozyapti, yoz, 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 yoz daftarga. Nima deyapti? Mana seni olib kelib beryapti. Telefon deb to'g'ri. Iye, do'st, qatib qoldingmi? Qatib qoldingmi? Xayr. Uxlayver. Men ketdim. Uf, o'rtog'im ham chiqib ketdi o'yindan. Xayr, uyga kirib ketdim. Siz o'rtog'imning dadasimisiz? Yo, oyisizmisiz? Dadasi ben. Bolangiz hozir keladi. Qayoqqadir unaqa shaharga ketdi. Mayli. Joy jo'natvardi. Nega jo'natib yuboradi? Nega? Ertaga o'zim direktor bilan gaplashaman. Ertagacha bo'lsin shu yerda. Hop, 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 bo'ldi. Xayr. Dada, salom, keldim. Sabzi yeysizmi? Ye. Yeng. Yemaysizmi? To'xtayim. Og'alarsa. Men uxlayman endi.